Bunaqa xizmatlar скорый, militsiya, пожарный militsiyalar xodimlarga tekin. От души xizmat qilib aloqa qilamiz. Har doim экстренный borgan вызов larimni ko'rgansizlar. Hozir скорый mashinasi qulflanib qolgan. Iltimos, tezroq keling deyishdi. Bularni bilasizlar, заявка lar hozirgi paytda juda ham ko'p, hamma shamollagan. Imkon boricha tezroq borib mashinalarni ochib beramiz. Bilasizlar, bizda davlat xizmatlarida xizmat qiladigan mashinalar, скорый, пожарный, endi iloji bo'lmasin, militsiya, hamma organ xizmatlariga, anaqalarga tekin, bilasizlar. Mashina podstansiyada qulflanib qolgan, Sergelida adashmasam. Sizmisiz? Qaysi biri? Nima bo'ldi, qulflanib qoldi aka bu? Yo'q, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Вспышка tushiring, вспышка, вспышка. Ming rahmat. Конечно, aka. Sizlar xizmatdasizlar, biz ham xizmatdamiz. Baraka top. Shu gapingga. Sizlarga tekin aka. Muammo yo'q. Ishinglar hal bo'lsa bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qachon chiqasiz? Ha, qachon chiqasiz? Asos. Ismi. Yog'ini. Alloh o'zing поддержка qil. Alloh. Ey Xudojon. Allohdan boshqa. Mashalloh. Oching. Bismillah. Ketdik. Oching. Buni qancha kutdik bor, bu kunni juda qiyin bo'ldi aka. Iloyim ishimga Alloh Rozi bo'lgin. kasblaringga omad bersin. Bolalaringga bosh bo'lgin. Shu qilgan anaqalaring bilan Alloh senga ikki barobar bersin. Shu скорый ga anaqa qilganing uchun ming bor san Alloh ishlaringga rivoj, omadingni ber. Allohu akbar. Rozi bo'lgin, rozi. Bunaqa xizmatlar скорый, militsiya, пожарный militsiyalar xodimlarga tekin. От души xizmat qilib aloqa qilamiz. Rahmat, biz hammaga aytamiz. Faqat anaqa bo'ladi. Bo'ldi, rahmat aka, sog' bo'linglar. Qo'l ko'zing dard ko'rmasin. Aytganingiz kelsin. Bunaqa Скорый mashinasi. bo'lmagan, Скорый Alloh rozi mashinasi. bo'lsin sendan. Aytganingiz kelsin aka. Shunaqa kimga bunaqa xizmat kerak bo'lmasa, qo'ldan kelgancha ochib berdik. Shunaqa gap. Omon bo'l. Aka, sog' bo'linglar. Charchamanglar. Bo'ldi, sog' bo'ling. Ha, aloqadamiz. Ha. Скорый mashinasini ochib berdik. Qo'ldan kelgancha juda qiyin bo'ldi lekin. Скорый ni yengillashtirish kerak ochish yo'llarini. Mayli, Allohning izni bilan ochdik. Bular ham xizmatda, biz ham xizmatda. Ilohim hech kimga bunaqa xizmatda kerak emas, kerak bo'lsa aloqadamiz. Bizdan ko'ra bular muhim ishda ishlashadi. Shunaqa gaplar. Charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat.